Agar da siz kredit davriz yukarı odam bo'lsangiz, bir sim puliz bo'lsa ham, lyuboy payt sizga pul keladi. Lyuboy payt. Ba'zi odamlarga 1 dollar ishonib topshirib bo'lmaydi. Shunchalik mashinik bo'lib ketganki, 1 dollar ham bergisi kelmaydi. Ba'zi odamlarga o'zingiz qo'sh qo'llab 100 ming, 200 ming, 1 million bor berasiz. Nega? Bir marta ham xiyonat qilmagan. Bir marta ham sizni nima qilmagan? Aldamagan. Tushunyapsizmi? Bu nimani? Kredit davriya, ya'ni obro ketsa ketsin, bizada nima deydi? Pul ketsa ketsin, nima? Shovla ketsa ketsin, obro ketmasin deydi, to'g'rimi? Mana shu narsa kredit davriya. Million dollar yutqizing, lekin kredit davriyani saqlab qoling. Keyingi yil 10 million dollar keladi sizga. Pul ketib qolishini evaziga hit riskga o'tadi. Kredit davriyani yo'qotib qo'yadi. Kelajakda kelishi mumkin bo'lgan katta pullardan o'zini nima qiladi? To'xtatib qo'yadi. Tushunyapsizmi? Hech qachon majburiyatdan qochish kerak emas. Realist halol bo'lishga va shaffof ishlashga harakat qiling. Ayniqsa investor bilan ishlaganda, partnyor bilan ishlaganda maksimum shaffoflik talab qilinadi odamga. Shaffoflik yo'q joyda nima paydo bo'ladi sizga? Shaffoflik yo'q joyda nima paydo bo'ladi? Kim turadi o'tda? Shayton turadi. U dedi aldadi dedi seni. Ko'p pul olyapti. Senga ko'rsatmadi. O'zi soqqani nima qilyapti? Rasa qilyapti. Senga kam beryapti dedi. Tushunyapsizmi? Chunki siz nima bo'ladi? Shaffoflik ko'rsata olmadingiz. O'shaning uchun shaytonga nima yo'l qo'yib berish kerak emas. Orani buzadigan eng katta anu shayton. Shunda gumon tashiydi, shubha tashiydi, keyin sekin kattalashadi, kattalashadi. Bitta sifrada ko'rasiz, ikkita sifrada ko'rasiz, keyin bo'l, portlaydi keyin. Eng zo'r ish partnyorlik asosida. Nega? Partnyor bo'lmagan joyda mas'uliyat bo'lmaydi-da, kassadan o'zingiz pul olib ketaverasiz. Hech kimga javob bermaysiz-da. Kassadan pul olib ketaver. Endi partnyor bo'lgandan keyin haqqingiz yo'q endi. Har bir tinni ham nima qilish kerak? Hisobini berishingiz kerak. Shuning uchun partnyorlik vigidni o'zi. Agarda shaffoflikni ta'minlay olsangiz va har doim partnyor bilan ishlash sizga manfaati katta bo'ladi. O'zingizni nima qilasiz? Disiplina qilasiz. Chunki eng katta narsa pul paydo bo'lganda odam nimani boshqara olmaydi? O'zini boshqara olmaydi. Pullari ko'p, demak uni naleva naprava ishlatishi o'zi ham mani pulimku deysizlarmi yo'qmi? Yo'q, noto'g'rimi? Nima endi o'zim pulimku, o'zim xo'jayinman, o'zim nima qilaman? Endi partnyor bo'lgandan keyin u narsa yo'q, o'zim pulim. Mas'uliyat, o'zim pulim degan narsa yo'q. Bir sim foydami, bir sim zararmi, nima? Уже hammasi yozib boriladi. Hammasi kassadan emas, shu oylik, hammasi dividend, hisob-kitob degan narsalar bo'ladi. O'shaning uchun maksimum biza partnyor sifatida nima qilishimiz kerak? Rivojlantirishimiz kerak. O'shanda bizneslarimizni o'sishiga bu yordam beradi. Analiz hisob-kitob qilmaslik, bu ham, ya'ni ko'p xatoliklardan biri nima? Analizga e'tibor bermaslik. Bor pulini hammasini bitta investitsiya qilish. Bu ham eng katta xatolik. Ya'ni bitta biznes keldi, puliz bor, puliz bor, hammasini shu yerga tikib yubordingiz. Bu katta xato. Bu eng katta xatoliklardan biri. Tushunyapsizmi? Xumni bitta sababi o'sha. Da, o'sha. Siz yo'qotishingiz mumkin bo'lgan darajangizga qarab investitsiya qilishingiz kerak. Agarda siz yo'qotishingizga tayyor bo'lmasangiz, bu eng katta xatolar. Bitta loyihadan ikkinchi loyihaga sakrab yurishlik. Mana bu ham eng katta xatolardan biri. Ko'pchilik mana shunaqa qilib hech biri ikki bo'lmaydi. Eng katta yomon. Ya'ni nima qiladi? 10 ming dollar bitta joyga tikdi. Qanaqadir 2% oyiga beryapti. 200 dollar olib turdi. Keyin qaradiki, boshqa bitta proyekt keldi-da 10 ming tiksang dedi. 5 beraman dedi. Keyin darrov bunga kelasizda menga 10 mingni nima deysiz? Ber qaytarib deysiz. Bundan bunga olib o'tasiz. Keyin siz 500 dollar topishni boshladingiz. Bu go'yoki. Keyin yana bitta proyekt keladi, 10 ming dollar tiksang deydi, 6% beradi deydi. 600 dollar olishi. Bundan bunga olib o'tasiz. Natijada mana shunaqa ko'z zadnis deydi. Zadnis gubit chelovka deydi-ku. Siz bundan bunga, bundan bunga, bundan sakrab, oxir bir 10% 20% hype proyektga borasiz, hammasini yo'qotasiz.